Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Sanjarbek To'nam. Bugungi darsimizda Photoshopda ma'lum bir funksiyalar haqida gapirishda davom etamiz. Demak, biz Photoshop dasturi bilan ishlayotganimizda o'zimizni yaratgan dizaynimiz, ya'ni obyektimizni o'qlar bo'yicha harakatlantirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha o'qlardan chiqmasdan harakatlantirishimizga to'g'ri kelib qoladi. Buning uchun nima qilamiz? Demak, asosan bizda vertikal, gorizontal, demak, diagonal o'qda foydalanadigan bo'lsak, buning uchun tekst qimirlatish uchun nima qilamiz? Demak, bizga chonchani chat tugmasi va shift tugmasi yordam beradi. Buning uchun nima qilamiz? Mana obyektimizni vertikal o'qda qimirlatyapmiz va shu o'qdan shift tugmasi orqali qimirlatadigan bo'lsak, mana hech boshqa o'qqa chiqib ketmaydi, faqat vertikal o'qda harakatlanadi. Endi gorizontal o'qda qanday bo'ladi? Gorizontal o'qdan xuddi shunday bo'ladi. Mana shunday qimirlatib, ya'ni boshqa o'qqa chiqib ketmasdan harakatlantirsak bo'ladi. Diagonal o'qda ham xuddi shunday bo'ladi. Mana diagonal o'qimizda ham bir xilda borib kelaveradi. Xo'p, bu tomonga ham shunday bo'ladi. Ya'ni mana shift va chonchani chat tugmasi orqali amalga oshiryapmiz. Endi do'stlar, biz layerlar bilan ishlayotganimizda, demak, layerlar katta dizaynlar bilan ishlayotganimizda layerlar juda ham ko'payib ketadi. Biz ularda ma'lum bir xossalari tufayli bitta joyga jamlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birorta papka ochib, papkaga saqlab qo'ysak bo'ladi. Demak, papkani qanday ochamiz? Papkani mana bu yer tugma orqali yangi papka ochiladi va o'zimizga kerakli sizlarga ko'rsatish uchun yangi layerlar ochib, ularni jamlashni ko'rsatib beramiz. Demak, yangi layer ochishimiz uchun Ctrl Shift N tugmasini bosardik. Okay. Ctrl Shift N. Mana 5 ta yangi layer ochib oldik. Demak, biz bundan da ham biz dizayn yaratayotganimizda bundan ham layerlar ko'payib ketishi mumkin. Shuning uchun shu narsani o'rgatyapmiz. Demak, biz layer 1, layer 3 va layer 5 ni group 1 papkasiga jamlab qo'ymoqchimiz. Uning uchun nima qilamiz? Demak, layer 1 da chonchani chat tugmasi boshi orqali qo'yib yubormasdan group 1 ni ustiga olib borib qo'yib yuboramiz. Mana. Endi layer 3 ni ham shunday qilamiz. Do'stlar, hozir biz group 1 ichiga o'zi layerlar ochib qo'yibmiz. Demak, orqaga qaytamiz. Ya'ni biz alohida layer ochmoqchi edik. Alohida layer ochish uchun bu listga o'tyapti. Ctrl Shift N tugmasini bosamiz. Okay. Ctrl Shift N. Okay. 5 ta layer ochib olamiz. Mana do'stlar, bo'ldi. Endi layer 1, layer 3, layer 6 ni demak group 1 papkasiga jamlab qo'ymoqchimiz. Uning uchun layer 1 ni olib group 1 ni ustiga olib chiqib qo'yib yuboramiz. Keyin layer 3 dedik. Demak, layer 3 ni ham shunday qilamiz. Keyin layer 6 dedim. Demak, layer 6 ni ham shunday qilamiz. Va bu yerdagi mana bu shaklini bosib qo'yadigan bo'lsak, hammasini birgalikda jamlab qo'ydi. Demak, biz yangi papka ochdik va yangi papkaning ichida layerlarni saqlab qo'ydik. Endi shu papkamizni nomini o'zgartirmoqchimiz. Demak, uni 2 marta bosamiz va yozamiz. Demak, Sanjarbek deb yozib qo'yamiz. Yangi papkamiz hosil bo'ldi. Layerlarimiz ham nomini shunday qilib o'zgartirsak bo'ladi. Demak, shu papkanimizni yana boshqa ko'plab papkalar ochganimizda chalkashib ketmaslik uchun rang berib qo'ysak ham bo'ladi. Shuning uchun papkamiz ustiga boramiz. O'ng tugmani bosamiz va mana bu yerda ranglar bor. O'zimizga kerakli rangda chiroyli qilib tanlab qo'ysak, bu yerda rangi o'zgaradi. Mana azizlar, sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Sizlar bilan Sanjarbek To'lani bo'ldi.